Dünkü hocamızdan, dün değil, ilk geldiğiniz gün Yavuz Elişen Hoca'dan aldığınız bir ders vardı. Yavuz Hoca'nın bir tane araştırması var, 13 yıllık bir deney. 13 yıl boyunca üniversite öğrencilerine soru sormuş. Çiçek çizin dediğinde üniversite öğrencileri %90'ı papatya çiziyor. Ustoz, kecha birinchi kun sizlarga Yavuz ustoz kirgandilar, esladinglar? O'sha ustoz 13 yil davomida Evet, 13 yıl. bitta tajriba o'tkazganlar. 13 yil davomida universitetga kelgan bolalardan gul chizishini so'raganlar va shundan 90 foizdan yuqorisi ромашка guli chizgan. Papatya çiziyorlar. Bu çok garip bir şey. Eğitim sisteminde çocukları öldürüyoruz. Bu juda ham g'alati narsa. Ta'lim tizimida bolalarni o'ldiryapmiz. Kreatiflik bitiyor. Öldürüyoruz. Bunu Kreativlik tugayapti. sistem eğitimiyle kreatifliği artırmanızı bekliyoruz. Ya'ni bizning sizdan kutganimiz bu STEM darslari orqali bu kreativlikni orttirish. Hedef bu. Birinci noktamız bu. Bugünkü ilk dersimizin ilk odak noktası buydu. Bugungi darsimizning maqsadi ham shu edi. Bizning asosiy maqsadimiz shu. Evet, şimdi diğerine geçeceğiz. Bir 5 dakika ara vereceğiz. 5 dakika ara veriyorum. Saat 13, 13.05'e kadar bir 5 dakika mola. 5 minut Bana tanaffus edi. 1:05gacha 5 daqiqa tanaffus. 5 dakika, 5. 5. 5 minute break. Ko'rib anglangki, sinfga kelgan paytingiz shunga ko'ra harakat qiling. Agar o'quvchi sizning qaysidir joyini qilolmayotganligingizni ko'rib qolsa, sizni bilmaydi deb o'ylashi mumkin va siz o'zingizni keraksiz yoki yomon his qilishingiz mumkin. Evet. Şimdi bu etkinliğimizi de burada toplanıyoruz. Bu etkinliğimizin sunumlarını bekleyeceğim şimdi sizden. Bir tane grubu seçelim. Bize ne düşündüğünü anlatsın. Bir grup seçeceğim. O grup bize ne düşündüğünü söylesin. Bir sunum yapsın. Demak, bu bo'limimizni ham shu yerda tugatamiz. Ana endi sizlardan prezentatsiyani, bu narsani namoyish qilishingizni kutaman deyaptilar. Hozir bitta guruh tanlaymiz, o'sha guruh buni namoyishini qilib beradi. Kime ait? Kimga? Gelin buraya. Kelinglar. Güzel. Şuraya alalım. Yok. Ha. Ne yaptığınızı bir anlatın bize. Nima qilganlarini tushuntiringlar qisqa.